O'rtoqlar, bugungi mehmonimiz, ya'ni kim? Aristokratlar jamoasini a'zosi va Zo'r TVda hit darajasiga chiqqan aktyor shou bor, o'shani rejissyori Abbos Xo'ja, o'rtoqlar. Assalomu alaykum. Mani o'zimni ukam. Ukam, man sanga, xullas, mana ko'ryapsizlar, 300 dollarlik vaucher. Xitoydan tovar olib kelasan, bilaman, xabarim bor. Shunga man sanga Best Logistikdan mana shunaqa vaucher taqdim etaman. Nimadir olib kelmoqchi bo'lsang Xitoydan, faqat kiyim kechak bilan moshina olib keltir, qolgan hamma narsani olib keltirsang bo'ladi. 300 dollarlik vaucher san uchun. Best Logistikga murojaat qilsang, mana shu vaucher bilan borsang, kerak bo'lsa 400, 500 dollarlik sanga chegirmalar qilib berishadi. Manga payt. Shunaqa, смело, bemalol borib, bularga murojaat qilsang, sanga chiroyli скидка lar qilib berishadi. Endi qanaqadir mahsuloting urinib qoladigan yoki, deylik, zarar yetadigan bo'lsa, uni ham 100% zararni qoplab berishadi Best Logistik. Agar sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Best Logistikka murojaat qilinglar, o'rtoqlar, ishinglar yanada yengil bo'ladi.